Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan va siz bilishni istagan turfa tarixiy ma'lumotlaringizla siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Hammomlar haqida, aniqrog'i rus hammomi haqida ko'p bora eshitgansiz, bilamiz. Sevimli kanalingiz Turfa olamning hozirgi sondagi roligi orqali biz sizning e'tiboringizga rus hammomlarida rus qizlarining qadimda qanday marosim o'tkazgani bilan bog'liq hamda hammomning ruslar hayotida yana qanday rol o'ynagani bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan siz bilishni istagan turfa tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. YouTube olamining kuzatuvchilari sizni eng yangi va eng qiziqarli o'yinlarni, eng shoh va kulguli sharhlar ila taqdim qilayotgan Fezot kanaliga taklif etamiz. YouTube'da yangi yo'nalishda kutilmagan sharhlar bilan ijod qilayotgan va e'tiboringizga turli xil qiziqarli o'yinlar havola qilayotgan mazkur kanal orqali siz o'zingiz istagan, shuningdek, umuman kutilmagan o'yinlarni chiroyli sharhlar orqali tomosha qilib hordiq chiqarishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgidek rolik ostidan topasiz. Rus hammomlari to'g'risida biz oldingi roliklarimizdan birida ham ma'lumot bergandik. Hammomlarda ayollar va erkaklarning birga cho'milishini Ivan Grozniy qat'iy taqiqlaganini ham o'sha roligimizda aytib o'tganmiz. Aslida rus hammomlari ilk bor tarixiy qo'lyozmalarda 907-yilda tilga olingan. 907-yilda Novgorod va Kiyev knyazi Oleg Veshi Vizantiya imperiyasi bilan shartnoma imzolagan. Mazkur shartnomada rus savdogarlari Konstantinopolga kelganda hammomlarda xohlagancha cho'milishiga ruxsat etiladi degan satrlar bor. Bundan shu ma'lum bo'ladiki, ruslarga hammom aslida Konstantinopoldan, yana ham aniqrog'i Usmonli turklar orqali kirib borgan. Endi faktlarga yuzlanamiz. 17-asrdagi sayohatchilar Jules Fletcher va Yogan Georg Korpning qo'lyozmalarida yozilishiga ko'ra, ruslar hammomda yuvinishdan boshqa shu joyni eslab qoling, ey yozib qo'ysangiz ham mayli. Tug'ish bilan shug'ullanishgan. Tushunadigan qilib aytganda, bu paytda, ya'ni 17-asrlarda ruslarda tug'ilayotgan chaqaloqni yorug'lik kam va issiq xonada dunyoga kelishini, homilador ayolga doyalik qiladigan xotinlar foydali deb hisoblashgan. Bundan tashqari ruslar hammomlarni narigi dunyo bilan bu dunyoni birlashadigan joyi, aniqrog'i markazi deb ishonishgan. Bu jarayonni sayohatchi Jules Fletcher shunday izohlagan. Oldin homilador ayolning eri hammomning sohibi bilan kelishib qo'ygan. Kelishuvga ko'ra, chaqaloq sog'lom, ya'ni tirik dunyoga kelsa, hammom egasiga ma'lum miqdorda suyunch puli yoki mol-mulk berilgan. Buning uchun hammomning sohibi tug'ruqxonasini har bir burchagiga, ya'ni hammomning har bir burchagiga tosh qo'yib, u yerni yaxshilab isitib qo'ygan. Keyin tug'ish va tug'dirish jarayoni boshlangan. Agar ish muvaffaqiyatli yakunlanib, chaqaloq sog'lom tug'ilsa, u holda e'tibor bering, doyalik qilgan ayol hammomning eshigi oldiga o'sha yangi ona bo'lgan ayolning ko'ylagini ilib qo'ygan. Bu ota bo'lmish uchun suyunchini ber erkak, endi kelib bolangni ko'rishinga ruxsat degan ma'noni bildirgan. Endi rus hammomlarining ushbu xalq hayotidagi keyingi o'rni haqida to'xtalamiz. Bu ham bo'lsa, bayram kunlari erga tegmagan qizlarning folbin ayollar bilan birga hammomga qo'lida ko'zgu bilan kirishi edi. Bu o'ziga xos mistik marosim hozir sizu biz uchun xuddi ujis janridagi filmlarni eslatadi. Biroq hech ikkilanmasdan ishonishingiz mumkin. Ruslarda haqiqatdan shunday marosim bo'lgan. Unga ko'ra, erga tegmagan qizlar o'zlarining qishlog'ida nom chiqargan folbin ayolga pul yoki tilla berib, ularni aynan ommaviy bayram kunlari hammomga chaqirishgan. Hammomda esa haliga folbin ayol qorong'uda alla nimalarni yoqib, qizlarni soatlab ko'zguga qarab o'tirishga majbur qilgan. O'zi esa hech kim hech qachon hech qayerda eshitmagan tilda bir nimalarni o'qib turgan. Bundan maqsad shu bo'lganki, nima emish, agar yaxshilab bog'langan hammomda folbinning o'zi tushunmaydigan duolari sadosi ostida ko'zguga qarab o'tirilsa, o'sha qiz badavlat kishiga erga tegarmish. Buni qarangki, shu gapga va shu shaytoniy marosimga ular bir paytlar ommaviy ravishda, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, ommaviy ravishda ishongan va shunisi hayratlanarliki, bayram kunlari bu iblisona yozilmagan an'anaga amal ham qilishgan. Xo'sh, nima uchun aynan bayram kunlari deb o'ylayotgandirsiz?
Negaki, bayram kunlari hamma bayramni nishonlayotgan bo'ladi. Folbin bilan qorong'uda, qo'lida katta ko'zgu ushlab hammomga kirib borayotgan qizlarni esa hech kim payqamaydi. Boshqa kunlari hammomga kutilmaganda xohlagan kishi kelib qolishi mumkin bo'lgan. Shuning uchun bu ko'rkorona udum bayram kunlariga rejalashtirilgan. Bundan tashqari, slavyan xalqlari erkaklari folbinlar hamma kiradigan hammomga kirganini bilib qolsa, u yerni iblis qadami yetgan la'natlangan hudud deb yoqib yuborishgan. Folbinlarni ko'chada ko'rib qolishganda esa, ularni jodugarlikda ayblab, faqat do'pposlashgan. G'arbiy Yevropada esa, ularni ko'chada folbinligini bilib qolsa, u holda yaxshi bilasiz, triklayin gulxanda yoqishgan. Endi rus hammomlarining ular hayotidagi 3-chi o'rni haqida gapiramiz. 1778-yilda imperatrisa Yelizavetaning shaxsiy tabibi sanalgan portugaliyalik Sanchez o'z kundaligida rus tabiblari bemorlarni ko'pincha hammomda, aniqrog'i hammom orqali davolashadi deb yozadi. Bu gaplardan shu ma'lum bo'ladiki, ruslar hammomdan tibbiyot yo'lida ham foydalanishgan. Ular hammomlarni yoshartirish, go'zallik va tetiklik, shuningdek kuch-quvvat manbai deb bilishgan. 19. asrning boshlarida, ya'ni 1810-yillarda birgina Moskvaning o'zida 1500 ta xususiy va 70 ta imperatorlik hammomlari muntazam faoliyat olib borgani yuqoridagi so'zimizga isbot bo'la oladi bizningcha. Rus hammomlariga oid Ivan Grozniyning islohotini 1743-yilda imperatrisa Yelizaveta Petrovna davom ettirganini va u hammomlarga ayollar va erkaklarni hatto bir eshikdan kirib chiqishini ham qat'iy qonunan taqiqlab qo'yganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, roligimizga xotima yesaymiz. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz kutgan va kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.